Nos qon tomirlarini toraytiradi. Qon tomir toraygandan keyin miyaga, boshqa a'zolarga qon yetib borishligi qiyinlashadi. Tomirlar qisqarib ketgandan keyin yurak qattiqroq ishlashligi kerak. Yurakni tezroq tugashiga olib boradi bu narsa. Nos chekkan kishining yuragi yetarli kislorod olmagani uchun tezroq ishlash kerak, infarktga yaqin bo'ladi. Nos rakka olib keladi. Nos karies, parodontoz, boshqa tish kasalliklariga olib keladi. Yana gastrit kelishiga ham, yazvaga ham sabab bo'lar ekan. Yoshlarning nos chekishi ularning xotirasini yomonlashtiradi. Skleroz kelib chiqadi akalar. Mana Rossiya Fanlar Akademiyasining bergan ma'lumotiga ko'ra, nos chekkanlar, yoshlar bepushtlikka duch kelishlik xavfi bor. Mana shu sababli bepushtlik kasaliga duch kelganlarni davolashlikda deyarli imkoniyat yo'q ekan. Rossiya Fanlar Akademiyasining bergan ma'lumot. Og'zidan rak bo'lganlarda 80% nos chekkan. Bu statistika. Bu fakt bu. Sigaret tashlab nosga o'tib oldim deydi. Nos sotayotganlar nimani sotayotganlarga qarab qo'yinglar.